Intim gimnastikani qilganda ayolida hayzda o'zgarishlar bo'lishi tabiiy holat. Chunki biz mushaklar bilan ishlagan paytimizda matkada va butun toza osti a'zolarimizda qon aylanishi o'zgaradi. Mana ko'rasizlar, mana bitta mышцаlarimizni aytsak, mana bu polniy hamma joyimizda qon tomirlar o'tgan. Mana shu qon tomirlarda o'zgarish hisobiga albatta endometriy qavatlarimizga ham ta'sir o'tkazadi. Agarda sizda spiral borib o'tgan bo'lsa yoki endometriy qavatlaringiz endometrioz, adenomioz kasalliklaringiz botgan bo'lsa, miomali botgan bo'lsa yoki mana shu endometriy qavatni o'zida, miometriy qavatlarida, matkani ichidagi funksiyalarida, tuxumdonlarida deylik, agarda o'zgarish botgan bo'lsa, unda hayz qoni o'zgarib ketishi mumkin. Agar bu narsa davomiy botgan bo'lsa, og'riqlar bilan kechayotgan bo'lsa, unda albatta shifokor ko'rigiga borish kerak. Intim gimnastikani shunisi yaxshiki, siz o'zingizda yashirinib yotgan kasalliklaringizni mashq qilganingizda o'zi bildirib qo'yadi va siz yugurgilab ginekolog yoki shifokorga yoki menga kelib bajarsangiz bo'ladi.